Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 4-yanvar. Demak, bizga bugun yangi bir necha tovarlar keldi. Hozir men sizlarga ularni birma-bir ko'rsatib o'taman. Demak, birinchi tovarimiz bu mana bunaqa diktofon. Diktofonimiz o'zini ichki xotirasi 16 GB xotirasi bor. Va mana diktofonimizni o'zi buni tashqi mana kolonkasi ham bor ekan. Batareykasi ham anchaga yetadi. Buni ishlatishimcha tushunmadim. Zakaz berganlar o'zi ancha yaxshi bo'lishsa kerak. Demak, bizda keyingi tovarimiz bu mana bunaqa endoskop kameralari. Mana ko'rishingiz mumkin, bu endoskop. Bilmaganlar uchun bu mana bunaqa uzun kamera. Mana bu yeri kamera qismi va bu tarafi Android telefonlar uchun mo'ljallangan. Va buni kompyuterga ham ulasa bo'ladi USB orqali. Endoskopimiz adashmasam 2 megapiksel kamera bilan jihozlangan. Kvalitasi yaxshi. Iloji bo'lsa men keyinroq videosini yana olib kanalga joylashtiraman. Va bizda yana mana bunaqa ajoyib qo'l soati. Mana ko'rishingiz mumkin. Qo'l soatimiz juda ham chiroyli. Mana uni kattaligi ham, mana o'zini ham kechisi ham ishlatsa bo'ladi. Soatimizga ko'rinishiga gap yo'q. Men o'zim ham qoyil qoldim. Og'irligi ham juda zo'r. Ko'rinishi ham undan ham zo'r, qoyil. Va bugun bizda yana mana bunaqa oyoq bosh barmog'i noto'g'ri oyoq bosh barmoq suyagi noto'g'ri ketib qolganlar uchun mana bunaqa barmoq korrektori. Bu ham yaxshi ish beradi. Ko'pchilik qiziqyapti, ko'pchilik olganlar yana so'rashdi. Effekti yaxshi. Va bizda yana bitta olib ko'ramiz. Demak, bizda yana bitta telefon uchun ekran. LG G Pro telefon uchun sensor qismi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ekranimiz juda yaxshi holatda yetib kelgan. Buni egasiga yetkazib beramiz. Qoyil. Bizda mana bunaqa ajoyib sifatli qalin maskilar. Ularni ham egasiga yetkazib beramiz. Va bizda mana bunaqa yana sport trikolari. Mana kvalitasiga gap yo'q. Materiali ham juda zo'r ekan, mana cho'ziruvchan. Qoyil. Va yana bitta shunaqa shortik, sport shortiklari. Bu ham yaxshi. Ko'rinishidan ancha yaxshi. Bu ham mana bunaqa толстовка. Material ham yumshoq material ekan. Ko'rinishi ham yaxshi. Va bizda yana mana bunaqa ajoyib idishlarda kelgan mana bunaqa ayollar sumkasi. Mana sumkamiz holatini ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli ekan. Ichidagi ham ancha sifatli tikilgan. Bu sumkamiz o'z ko'rinishi ham ancha chiroyli. Iskusku bunaqa. Va bizda yana mana bunaqa oyoq kiyim.
Oyoq kiyimimiz ko'rinishidan ancha chiroyli va ko'targanda ham og'irligi juda zo'r, qalinligi ham undan ham yaxshi. Materialimizga ham gap yo'q. Juda chiroyli ekan, qoyil. Va bizda yana mana bunaqa futbolni Tiabao firmasining krossovkalari. Mana krossovkamiz ko'rinishidan ancha sifatliligi bilinib turibdi. Mana o'shaganda ham o'zini materiali ham ancha yumshoq. To'p tepganda oyoqqa qattiq tegmasligi uchun. Va mana bu mayda tishlari chim uchun mo'ljallanganligi ancha yaxshi ekan, qoyil. Va bizda bugun yana bitta ajoyib narsa. Mana bunaqa face bank, ya'ni kapilka. Mana kapilkamizni o'zini ko'rishinglar mumkin. Kapilkamiz mana bunaqa inson yuzini bildirib turadigan kapilka. Bu kapilkamizga mana bunaqa batareyka orqali ishlaydi. Hozir men buni ishlatib ko'rsataman. Demak, mana kapilkamizni o'chirib yoqadigan joyi bor. Mana ishlashni boshladi. Judayam kulguli antikvar kapilka ekan, qoyil. Demak, bu kapilkamizga tangani beramiz. Qo'yil juda ajoyib kapilka ekan. Mana tangamiz adashmasam mana bu yerga kelib tushadi. Mana tangamiz. Qo'yil. Juda ham prikolniy kapilka ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha kelgan narsalarimiz shu. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.